Samarqand Davlat Universiteti professori, O'zbekiston xalq artisti Abdurashid Ergashev 80 yoshga to'ldi. Samarqand Davlat Universitetida san'atshunoslik fakulteti musiqa ta'limi kafedrasi professori Abdurashid Ergashevning ijodiy kechasi bo'lib o'tdi. Abdurashid Ergashevga Samarqand viloyat hokimi Erkinjon Turdimovning tabrigini viloyat turizm va sport bosh boshqarmasi boshlig'i Botirjon Nurullayev o'qib eshittirdi. Samarqand Davlat Universiteti rektori, Oliy Majlis Senati a'zosi professor Rustam Xolmurodov taniqli olimning ko'p yillik mehnatini alohida ta'kidlab, esdalik sovg'alari topshirdi. Abdurashid Ergashev, xonanda, lirik dramatik tenor, O'zbekiston xalq artisti, Samarqand Davlat Universiteti professori. Qahramonimiz Toshkent teatr va rassomlik san'ati institutini 1964-yilda tugatgan. Samarqand opera va balet teatrida yakkaxon xonanda. O'zbek va chet el opera hamda o'zbek musiqali dramalarida asosiy partiyalarni ijro etgan. Shoir qalbi, Dilorom, Maysaraning ishi, Farhod va Shirin, Tohir va Zuhra, Ravshan va Zulxumor kabi asarlarda Furqat, Moni, Tohir, Hamid Olimjon, Farhod, Cho'pon shu kabi rollarni ijro etgan. Konsert repertuaridan asosan o'zbek bastakorlari asarlari o'rin olgan. Shuningdek, tadbirning badiiy qismiga navbat berilib, san'atshunoslik fakulteti jamoasi tomonidan tayyorlangan konsert dasturi bo'lib o'tdi.
Mevşe Kokan şahrında tutulgen ben. Şu sanatke bugün işgüvazlık Toşkan'daki tiyatr var, rassomçılık institüge yetekle vardı. Tiyatr var, rassomçılık institüde 5 yıl tahsil oldum. Üstazlarım Nabican Hasanov, Asad Azimov, Nasim Hoşimov, Şahide Magzumova, Toşkoca Hacayevler, büyük üstazlarının terbiyesini aldım. Ana şu bitiriş oldu, diplom spektakilim Leyli ve Majnun'da, şu Majnun Kays aslı. O Majnun unga berilgen tahallus. Ana şu nimadan keyin Samarqandda opera teatri açılıp kaldı. Opera teatri açılgandan keyin Muhtar Ashrafiy meni o'sha Navoiy teatrdan bu yoqqa olib keldilar. Samarqandga 1964 yil kelganman. Samarqand opera va balet teatri 64 yil ochilgan. Ana shu ochilishda Muhtar ustozimiz Muhtar Ashrafiyni Shoir qalbi operasi bilan ochilgan. Shoir qalbi operasidagi o'sha Furqat partiyasini, o'sha bosh partiyani ijro etganman. Hali aytib o'tdim, juda ko'p partiyalar ijro etganman. Shogirdlarimni ham aytdim. Avvalambor men shu Samarqandga non nasibam qo'shilib, o'sha Qo'qonda yurgan xayolimga ham kelgan emas. Misol uchun Samarqandda kelib ishlash. Ulug' shaharda, dunyoga mashhur shaharda yashaganimdan xursandman. Mana shu kollektiv bilan birga ishlaganimga xursandman. Hammalariga minnatdorchilik bildiraman. Rahmat.